O'zbekiston xalq artisti Turg'un Azizov. Ko'ziga yosh to'lganda onamni ko'rsam, dadajon deb kulganda bolamni ko'rsam, armonim yo'q edi bir ko'rib bo'lsam. Shayxim Islom, balki validur. Ustoz andan rozi bo'lsa, Xudo rozi. Deydilar shum yetim, onasiz yetim. Men qorasuvga buningcha ko'chib borganman. Ajoyib ishlar. Hozir bizning mahallamizda istiqomat qilamiz. So'rashadi. Bizning mahallamizdamiz. Pokiza vijdonim, sizni eslayman. Eslayman zor bo'lib. Didam qotib qolgan ko'zimdan oqmas sira yosh. Birinchi bo'lib telefon qilib, shogirdlarim ichida birinchi bo'lib unvonni olsam, men shunaqa faxrlanardimki, mendan baxtli odam bu. Ne'mat jonim, sizni eslayman. Yomg'ir yog'ar, yog'ar qor. Qor tagida qabr bor. Shu qabrning ichida men sho'rlikning otam bor.